Yo, what's up? Bol obunachilar, bugun sizlar bilan birga men Hacker va hurmatli Jamol. Obunachilar bilan salomlashib qo'y, Jamol, anchadan beri ko'rmay ketding o'zi sen ham. Yo, what the fuck? А так, ну mayli, нормальный. Xo'p, Jamol, biza bugungi videoda mana shunaqa qobiq ichida yashab qolishga harakat qilamiz. Xo'p, tayyormisan shunaqa выживания ga? Oh, let's go. Ular. Gonda biza выживания ni boshlashimizdan oldin mana shu sandiq bizani birinchi o'rinda kutib olar ekan. Ko'ramiz, bu sandiqning ichida nima bor ekan. Xo'sh, oddiy daraxt urug'i. Okey. Demak, buni ekib qo'yishimiz kerak birorta joyga. Jamol, mana daraxt urug'ini o'zing mana shu tomonlarga ekib tur. Men mana bu uyni ko'zdan kechirib turaman. Tushunarlimi? Let's go. Xo'sh, men bu uyni ko'zdan kechirib turay. Bu uy juda eski uyga o'xshayapti. Wow, bu yerda sandiq bor ekan. Ko'raylikchi, buning ichida nima bor? Wow, what the fuck? O, кирка bor ekan va to'rtta tosh bor ekan. Biza bu asqotib qolsa kerak. Let's go. Go, buni Jamolga maqtanaman. Jamol! Ey Jamol, кирка topdim men. Ke, ja. What the fuck? Стоп, стоп, стоп. Bo'l, obunachilar, qizlar, hayron qolaman-da. Nega videoyimni ko'rib like bosmaysizlar? Всё, bugundan boshlab videomni ko'rib like bosmaganni yuziga o'rgimchak odam to'g'ri otib ketsin. Shuning uchun bitta laykni жалко qilmanglar. Qayerda topding bu choriqni? Sandiqdan кирка ni o'rniga топор chiqsa yaxshi bo'lar ekan. Jamol, endi biz bu taxtalarni buzib rivojlanamiz. Tushunarlimi? Sen u yoqdan, men bu yoqdan. Let's go. Okay. Xo'p, men bu taxtani buzaman. Okay. Верстак qilib olsam, верстак im уже tayyor. Let's go. Mening верстак im tayyor. Jamol, sendachi? What the fuck? Sen chetdan foydalanyapsan. To'xta. Bu yoqqa kel. Yaraman. Kim aytdi sendan chetdan foydalan deb? Ye, what? Yo. What the fuck? Jamol, endi biz mana bu yerdagi barcha daraxtlarni yig'ib mana bu yerga tashlaymiz. Tushunarlimi? Gonda, ishni boshla. Let's go. Men ham o'zimga топор yasab olsam. Nihoyat, bu oxirgi taxta. Okey, hamma taxtalarni o'sha yig'ib bo'ldim. Bizada ancha muncha taxta bor. Let's go. Xo'p, Jamol, sen qancha taxta? Yo, what the fuck? Ancha muncha taxta yig'ib qo'yibsan-u. E, стоп. Buni sen qurdingmi? Ha, aldama, sen qurgansan. Jamol, o'sha bizada ancha muncha taxta bor. Bu yetti pushtimizga yetadi, lekin hozir kech bo'lyapti. Bizada yotoqxona yo'q. Yotoqxonasiz biza qanaqa uxlaymiz? Eh, qayerdan topsak bo'ladi? Bu yerda уже quyi ham yo'q. Nima, sen bir ilojini bilasanmi? Qanaqa iloji bor? Nima qilasan sen? Quyi yo'q. Yo, what the? Yo'q, qayerga ketyapsan? Sen o'lasan-ku. Yo! Jamol nima qilmoqchi bo'ldi? O'zi o'zi pastga tushib ketdi. Yo, yo, what the fuck? Jamol, qanaqa pastga tushib tepadan keldi? Let's go. Уже sen ikkita qo'y olib kelibsan, lekin bu yotoqxonaga yetmaydi-ku. Nima qilamiz ikkita qo'yni? Bizada eng kamida 3 ta qo'y kerak bir kishi yotish uchun. Xo'p, senda yana bir iloji bormi? Yo'q, qayoqqa ketyapsan? To'xta. Nay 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 nay. E, o'zimiz bola shitda ekan-u. Bola, sizlarga bitta такой xabarim bor. Pulsizlikdan qiynalyapsizmi? Sizga oson pul topish yo'lini ko'rsataman. Tavakkalchi o'yinlarda ishtirok etib, millionlar sohibiga aylaning. Rost ekan, men yo'q joydan 3 million so'm yutib oldim. Let's go! Barchasi haqqoniy. Shu video kommentariyasiga ko'k ссылка ga kiring, ro'yxatdan o'ting va syurpriz ichidagi 3 million so'm sohibiga aylaning. Aytguncha, sizga 3 million so'm oddiygina berilmaydi. Ro'yxatdan o'tayotgan paytingiz hacker promokodini kiriting va 3 million so'm qo'lingizda. Yo, what? Nima qilyapti? Jamol, nima qilyapsan? Yo, Jamol, bu yoqdan chiqdi. Yo. What the fuck? Yo! Jamol, o'sha bizada ancha muncha qo'ychini bor endi. Xohlagancha yotoqxona qilishimiz ham mumkin. He he. Jamol, endi bu qo'ylarni bizga kerak yo'q. Ularni nima qilib bo'lsa ham yo'qotish kerak. Senga ishondimmi? Yo, TNT? Nima, ularni portlatmoqchimisan TNT bilan? O, bazuka? Yo, what? Nima qilmoqchisan sen? Yo, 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 ha! Let's go. Uncha muncha portlama. Yo, what the? Endi yotoqxona yasab olishimiz kerak. Mana, oh, let's go. Bizada yotoqxona bor endi. Xo'p, Jamol, Jamol endi yotoqxona yasayapti menimcha. Go, men uyda ichida uxlayman. Uyda ichiga yotoqxonam qo'ysam, mana bu yerga qo'ysam нормальный уже. What the fuck? O, maza qilib uxlabman o'zi ham. Xo'p, Jamol qayerda ekan? Jamol? Ey, Jamol! Yo, what? Ko'chada uxlab qolibdi-yu bu. Hey, ko'cha sovuq emasmikan? To'g'ri, senga bitta gapim bor. Let's go. Bugun biz yangi ish qilamiz. Pastga tushib toshlarni olib kelamiz. Mana senga кирка, pastga tushib toshlarni qaziysan. Men esa mana bu uyda to'g'rilab turaman ungacha. Yo. Qanisan? Стоп. Hozirgina shu yerda. Yo, ishni boshlab yuboribdi-yu. Unda men uyni quraveray. Xo'p, mana bularni olib tashlaymiz. Jamol! Ey Jamol, menga ko'proq tosh kerak. Yo, yo, let's go. Yaxshi. Ancha muncha tosh yig'ilibdi-yu o'zi. Ey, chiqarsang bo'ladi. Let's go. Oh, wow. Buncha tosh. Let's go. Endi uyning qolib ketgan joyiga qo'yamiz. Mana, o'sha uyimiz bitta. Let's go. Ha, sen pastda nimadir topdingmi? Oh, let's go, unda ko'rsat menga. Xo'sh, bu yerda nima bor? Wow. Stop. Sandiqmi? Yo, pastda sandiq bormikan? Wow, juda qiziqarli ketyapti. Выживание sal surilib turishi. Yo, 14 ta obsidian. Let's go. 14 ta obsidian bizga asqotib qoladi. Jamol, короче, mana bu obsidianlarni oldi, mana bu yerda katta portal qurib tur. Men esa mana bu mebellarni uyda chekidiraman. Let's go. Tushungandirsan, ha? Hop. Oh, okey. Men топор imni olib mana bularni buzaychi. Okey, bu quryapti hali ham. Men esa uyga bu narsalarni qo'yaman. Hamma narsa tayyor. Mana bu yerga bitta sandiq qo'ydim. Bu yerda men yotaman, bu yerda ikkita верстак va mana bu yerda Jamol yotadi. Stop. Ko'chadan nima shovqin? Yo, prizbaryer! Nima qilyapsiz? Prizbaryer, urmang! Jamolni urmang! Bu ham birovni bolasi. Nima uchun Jamolni uryapsiz? Ha, nima? Nima? Yo. Seni bu qilgan ishingdan so'ng men seni uyimdan haydayman. Tushundingmi? Ko'p qilpillamada uyimdan narsalaringni olib surib otdim. Tezlashib chiqi. Tezlash, tezlash. Yo'qol bo'tdim. Qaytib uyimni oldiga ko'rmay seni. A few moments later. Nimalar ovoz kelyapti? Jamoldan bir xabar olaychi. Oy Jamol, nimalar qilyapsan? Yo, what? O'zingga uy qurib olibsanmi? Yo, Jamol, nima gap, yaxshimisan? O'zingga uy qurib olibsanmi? Yo, let's go. Ha, ozginagina ko'rsam bo'ladimi? Nima? Nima? O'z jigaringni ko'rsatmayapsanmi? Boshqa yo'l bilan ko'rsatishga majbur qilaman. Xo'p, ko'raveray. Rahmat, от души. Shunaqa deyishing bilardim. Eshiklar нормальный. Yo, what? What the fuck? What? Unitaz! Uy qurganga yarasha нормальный qursang bo'lmaydimi? Jamol! Ey Jamol! Bu yoqqa kel, senda bir gapim bor. Xo'sh, mayli, ничё. Men senga yordam berish sifatida bir narsa beraman. Mana shu yerda kutib tur. Xo'p. Okey. Jamol, mana bu o'zing qazgan toshlar. Mana hammasini ol. Mana shu toshlar bilan o'zingga нормальный baza qur ol. Endi esa ko'zimga umuman ko'rinma, yo'qol. Umuman yo'qol, yo'qol bu yerda. Ko'zimga ko'rinma. Tushundingmi? Yaxshilikni ham tushunmaysan sen. Yo'qol, kir. Oh, nima shovqin? Qo'sh to'g'ri. Jamol, nima qilyapsan boyadan beri? Uf, Jamol. What the fuck? Jamol, turistda 64 ta toshga shuncha narsa qilib beradimi? Buni ko'rmasam bo'lmaydi. Sklerozmisan? To'xta!